Assalom. Ey Bilol, baqirishma bo'ldi, efirga chiqilyapti. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli aravonlilar. Razmaras katta o'yin ketib qoladi. O'ynayapmiz. Yaqmadim, ojiga o'zimga. Qanday? Ne, res bering. Yaqtimda ishe mana gapiring. Men o'zimga yondiman. Yo, men o'zimga-da. O'yin boshlanganda sizga yaxshi beraman hoji aka. O'yin boshlandi. Yo'q, katta o'yin. Razmanazni bitta siz yutib qo'yib, trendga chiqing. Restart ketdimi? Ketdi mana shu yerga, qadrli muxlislar. 15 tadan 2 tayim. Hekemekki holat faqat. Kim kuchli kuchli emasligini bilasiz. Bes prese. Brunul. Men boshladim. Hoji aka oyog'ingiz ichida yurasizmi? Ey, ko'rib. Eshitmadi ham. Uy! Nereye kalp getirdin onu? Ha, teyde. Neçe? 18. Vay blan. Çiçe. Vay bennet. Eştim de. Eştim de. Prosta probaya attım birinci. Ya hoca ki şak bulan yürü orayı ne? Hay bela. All is don't get the. Ya boshlangandan beri shift bilan yurasizmi? Ozika. Aldaz lekin. Ya qatib qoldi. Qatib qoldi meniki. Chiqib ketdimi? Sizniki ham qatidimi? Ha? Sizniki ham qatidimi? Yo'q, o'ylayapman men. Qatib qoldi meniki. Qatibdimi? Qatib qoldim, qatib qoldim. Server ko'rinmay qoldi. Yaxshimi? Yo, server ko'rinmay. Do'stim, qandaysan? Assalomu alaykum, yaxshimisan? Ha, nima telefon qildim, o'rta bitta narsa so'rayapti odam. Ano, Warface RKMda nima edi oti? RKMda ano, hali programma oti? Nima u nima deb yoziladi o'rta? Nima degani? Oh.
Men mo kamtironaga ustunovka qilib berishim kerak. Tashini otini bilmayapman. RK deb yozsam boshqa narsa chiqadi. Pony oti. Pony oti nima? A? Bo'ldi, kelishorsin qolganlar. Hozir nima deysan? Fian. Fian. Menga SMS qilib jo'natib yubor. Срочно, do'stim. Hoziga res berasiz. Ot. Efir turadi. Server ko'rmay qoldi shekilli, hoziga. Yeah, but...